Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Avvalgi dasturlarimizda sedananing foydalari haqida ma'lumotlar berib o'tgan edik. Ammo tib qonunida bizga noma'lum bo'lgan uning foydalari juda ham ko'plab topilmoqda. Shuning uchun yana bu mavzuga qaytdik. O'tkir balg'amni ko'chiruvchi, tozalovchi, yel va damni shimdiruvchi xususiyatlarga ega sedana. Xususan uning tozalash xususiyati yetarli darajadadir. Osilib turuvchi so'ganlarni, xollarni, dog'ni, ayniqsa pesni ketkazadi. Uni sirka bilan qo'shib sutli chaqiqlarga bosiladi. U shilliqli va qattiq uzmalarni shimdiradi. Sirka bilan qo'shib shilliqli yaralarga va iringlagan qotirga qo'yiladi. Tumovga foyda qiladi. Ayniqsa uning qovurilgani kanop lattaga solib ishlatilsa, ancha foydasi yuqori bo'ladi. Sedanani sovuq bosh og'rig'i bilan kasallangan kishining peshonasiga surtilsa foyda qiladi. Agar uni kechasi sirka bilan ivitib qo'yib, ertalab yanchilsa va kasalning burniga tortirilsa, hamda kasal uni hidlasa, uni oldiga qo'yilsa, cho'zma bosh og'riqlari va yuz falajiga foyda qiladi. Sedana g'alvirsimon suyakdagi tiqinlarni juda ochuvchi doridir. Sirkada qaynatilgani bilan ayniqsa sanobor cho'pi bilan birga qaynatib, og'izni chayqalsa tish og'rig'iga foyda qiladi. Agar uning yanchilganini morsin og'ochining yog'i bilan burunga tortilsa, kataraktaning boshlanishini qaytaradi. Sedanani natron bilan qo'shib ichilsa, tikka nafas olish kasalligida foyda qiladi. Sedana ingichka gijjani va qovuq urug'iga o'xshash gijjani o'ldiradi. Bir necha kun davomida kindikka surtib yurilsa, hayiz qonini yurishtiradi. Uni asal va issiq suvga qo'shib ichirilsa, qovuq va buyrakdagi toshlarga foyda qiladi va ularni chiqaradi. Isitmani, xususan balg'am va savdodan bo'lgan isitmalarni qoldiradi va yo'q qiladi. Uning tutunidan gazandalar qochadi. Bir guruh tabiblar sedanani ortiqcha iste'mol qilinsa, u o'ldiradi deydi. Undan bir drahni miqdorida ichilsa, qora qurt chaqqanida foyda qiladi. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.